Yaxshimisiz anglarman. Har qanday bir farzand nazarida o'zining ota-onasi hammadan suyumlik va buyuk inson hisoblanadi. Mehrigul ablamit bu tunji yozmasini menga avatib dadisiga sovg'a qilganligini. Bo'lsa ovozga ilib avatib berishini aytganda men to'limi ta'sirlandim. Ham Mehrigul ablamitning qalbidagi ota-onasiga bo'lgan minnatdorlik hissiyotidan xursand bo'ldim. Bu nasari avtorining tunji yozmasi bo'lg'achqa asli asarning qurilmasiga hurmat qilgan asosda oz to'la o'zgartirish kirgizib tayyorladim. Shuningdek, bir qizning dadisiga bo'lgan chin hissiyotini texmi yaxshi ifodalab berish uchun ko'z ko'ringan talantli riyosatchi Mahinur Rozini bu nasrni o'qib berishga alohida taklif qildim. Balkim bu nurg'un farzandlarning ota-onasiga aytmoqchi bo'lgan yurak so'zlari bo'lsa kerak. Qani, diqqatingiz bizda bo'lsin. Dadam ba. Ailemiz için barlığını bağışlagan kuyumcan tağ sifat dadam xatirisiga. Biz yaşavatkan bu yer şari gerçe tenha ve yalğız bolsumu dünyada hiç kim məngü yalğız emas. Hayatımның en güzel ve yoki en azaplı çağlarda bolsun yalğız emasman. Çünkü pasibanım ata-anam, yo'lanchigim qarindishim menga har vaqt hamnafas. Izchil nafsoniyatchilik, shaxsiyatchilikdan jiroqdirman. Çünkü bu fazilatimga dadamning qon qinimga singib ketgan esil odamiylik sifatlari mujassamlangan. Çünkü men dadamdan vijdonliq, axloqliq, fazilatlik, har vaqt o'z kuchiga tayanib yashashdek esil odamiylik misollarini o'rgandim. Shunga mening vujudimdan shaxsiyatchilikdan zarich topolmaysiz. Men ba'zida dadamga uzoqdan uzoq qarab o'ltirib ketaman. Hem mushundaq bir erkakning farzandi bo'lib qolganligimdan o'zimni cheksiz iftixor his qilaman. Shundoq. U mening dadam. Bug'doy o'ng, nurliq bir jup ko'zi harg'inlikdan o'ltirishib ketgan. Lavlari ustozlikdan chanqigandek gaz bog'lagan. Yillarning yaldamisi bo'lgan qo'riq dadamning chehriga bilinar bilinmas iz tamg'inlarini bosgan edi. Ailemizning hamma ig'ir yenilik ishlari dadamning zimmasida. U ailemizning nasrida bir tog'. Ammo u charchagan edi. Biroq qilchi o'xsinmadi. Balkim ba'zida haqiqatan ichidan harg'inlik his qilgandi. Biroq uning qalbida bizga bo'lgan o'tliq muhabbat yalqinjab turg'ashqa barliq jafonlarini ana shu muhabbat bilan rohatga aylantirib kelyotdi. Shundoq. U bir muhabbatli inson. U bo'lg'ashqa uyimiz har vaqt gul-guliston. Shu sabab opamning chehridan kulki ketmaydi. Uyimizda inim ikkimizning baxt kulkilari har vaqt yangrab turadi. U mening faxrlik dadam. Chechan bir jup qo'liga, harmas bir jup putiga taynib jafoliq amgiki bilan ailemizga xotirjamlik tuyg'usi olib keldi. Men uninga qarzdorman. Uning har bir so'ziga intizorman. Chunki uni bahla yaxshi ko'raman. Dadamga bo'lgan muhabbatim dengizdanmi cho'nqur, osmondanmi keng, tog'danmi hayvatlik. Dadamga bo'lgan hurmatimni oddiy til bilan tasvirlab berolmayman. Men maishatlik turmushdan jiroqman. Maishatlik turmushga intilmayman. Boshqalarning maishatlik turmushiga hasad qilmayman. Chunki qalbimda tog'dek dadamning oddiy sodda bo'lish tarbiyasi bor. Yordamga muhtojlar uchun har vaqt tayyorman. Chunki quloq tubimda jonijon dadamning boshqalarga yordam berish, mehribon bo'lish, oq ko'ngil bo'lish tarbiyasi har vaqt jaranglaydi. Qiyinchilikqa yo'liqqan, noilash qolgan cheg'imda yenimda yanala g'ayrat qiling malikam deydigan yurakim dadam bor. Safar qushgan cheg'imda muvaffaqiyatimdan, xushalliqimdan tang bahramand bo'ladigan,
Xuşallıqıdan közlərə issiq yaş aladigan taxtim dadam bor. Ey dünya, quloq sol. Dadamga bo'lgan o'tliq muhabbatimga quloq sol. Uzundan buyon dadamga deyishni arzulaydigan yurak so'zlarimga quloq sol. Mening shundoq dadam bor. Pasibanim dadam bor. Dadam bor, tog'dek dadam bor. Yenish-yenishlab savalliklarimni kechirgan kang qo'rsoq dadam bor. Ümidsizlikka patgan chig'imda umid chirg'ini yondirgan dadam bor. Dadam bor. Gül-güliston bog'larda mening tilaklarimni po'rak oshqozdigan dadam bor. Dadam bor. Hayotimga oliy sovg'i dadam bor. Hayotimdan ortiq yaxshi ko'radigan dadam bor. Baxtimizga omon bo'l dada.